Ajralish haqidagi 3 film. Ayriliq. Nadir va Seminning ayrilishi filmi. Ssenariy muallifi va rejissor Asgar Farhadi. Nadir kamtar, hech kimga ozor bermaydigan, yaxshi inson bo'lishiga qaramay, ayoli Semin undan ajralishni istaydi. Chunki Semin xorijga chiqib ketish tarafdori. Nadirning esa Alzheimer bilan kasallangan otasi bor. Juda ziddiyatli vaziyat, shundaymi? Ushbu filmdagi ilk dialogda shunday gaplar bor. U sening o'g'ling ekanligingni baribir eslolmaydi-ku, deydi Semin. Ammo u mening otam ekanligini unutmaganman-ku, deb javob beradi Nadir. Rejissor ushbu film haqida shunday dedi. Men tomoshabinlar fikr yuritishlarini istayman va bu fursatni ularga beraman. Bu kabi filmlar odamlarni o'ylashga va o'rganishga yo'naltiradi. Muhtasham dialoglar, tarang vaziyatlar va ziddiyatli sahnalarga boy film. Hatto shunday bir sahnasini suratga olarkan, ya'ni Nadir otasini cho'miltirar ekan, kamera orqasini ham syomka qilayotgan jamoa, operator, rejissor bu vaziyatga bardoshlari yetmay, hammasi birgalikda yig'lab yuborishadi. Kramer Kramerga qarshi. Ssenariy muallifi va rejissor Robert Benton. Tasavvur qiling, siz o'z karyerangizni qurish uchun tinmay mehnat qilasiz, tinmay ishlaysiz va bir kuni uyga kelsangiz, xotiningiz sizni tashlab ketibdi. Bir o'g'lingizni ham. Hech bir sababsiz. Ted ayoli Joanna tashlab ketgandan so'ng oilaviy hayotning yuki, ya'ni bolaga qarash mas'uliyatini o'z bo'yniga oladi. Oilani faqat ta'minotchisi bo'lgan Ted shu vaqtgacha pul va karyeradan boshqa narsa haqida o'ylab ko'rmagan. Ammo bu vaziyat uni farzandi bilan o'rtasidagi ipni yanayam mustahkam qilib bog'laydi. Ammo 15 oydan keyin esa Joanna paydo bo'lib, onalik hislari uyg'ongani va bolani unga berishini talab qiladi. Ted esa albatta unga rad javobini beradi. Shunday qilib, Kramerga qarshi sudlashuv boshlanadi. Sudda kim yutadi, kim bolaga ega chiqadi, bu haqda bilish uchun ushbu filmni albatta tomosha qiling. Sevgisiz. Ssenariy mualliflari Oleg Negin va Andrey Zvyagintsev. Rejissor Andrey Zvyagintsev. Ruslarning qanday chirkin yashash tarzini ko'rmoqchi bo'lsangiz, ushbu filmni ko'ring. Hali ajrashmay turib, boshqalar bilan munosabatga kirishgan er-xotin bir-birini ko'rishga ko'zi, otishga o'qi yo'q. Oiladagi yolg'iz farzandini uydagi bir buyumdek ko'rishadi. Onaga lyuks hayot, qimmatbaho mashina va boy er kerak, bola emas. Otaga e'tibor va mehr kerak. Unga ham bola unchalik muhim emas. Bilamizki, Rossiya sovuq mamlakat. Rejissor nima qilgan? Undagi qahramonlarni ham bir-biriga sovuq munosabatda, hech kimda bir-biriga zarra qadar sevgi muhabbatni payqamaysiz. Buni ko'rsatib bergan rejissor. Sevgisiz, shu qadar sevgisizki, farzandlari Alyosha yo'qolganiga 2 kun bo'lsa ham hech kim payqamagan. Politsiya ham, ko'ngillilar ham bolani topa olmaydi. Chunki uni rejissor va ssenarist o'z fikrlariga yashirib tashlashgan. Ushbu film ruslarning sevgisizligi, ushbu film Rossiyaning sevgisizligidir. Master Andrey Zvyagintsev Rossiyaning bir joyda turib yugurayotganini muhtasham tarzda ko'rsatib bergan film. Albatta tomosha qiling. Ko'rishguncha, xayr.